nasını aytib ketay. Mana bu Bobomurod Abdulla degan bola bor. Chala jurnalist bu. Chala jurnalist. Yozgan chizganlaridan chalaligi bilinib turadi. Unaqa filologiyasi ham zo'r emas. Usmon Haqnazar nomi bilan maqolalar muallifi ekanligini Turkiyada yurgan Muhammad Solih ya'ni Salay Madabilov degan muxolifat lideri bo'lgan erk liderlaridan shu odam shunaqa deb e'tirof qildi uni. Ya'ni Bobomurod Abdullani filologlar biroz adabiyotdan xabari bor odamlar bu gapni yolg'onligini aytishadi. Nimaga? Chunki bu Bobomurodning saviyasi unaqa darajada emas. Ya'ni ilmiy bunaqa darajada faoliyatni qila oladigan kuchdagi bola emas. O'ta saviyasi sayoz bola. Nima deyayotganini o'zi biladigan odam emas. Faqat uni qutqarib olishlik uchun bu yoqdan ya'ni 3-4 so'm pul evaziga sotilgan odam. Pul evaziga bu yoqda ba'zi informatsiyalarni olib Muhammad Solihga yuborib turgan. Mening ehtimolim bu. Agar noto'g'ri bo'lsa, isbotlasa aytaman, noto'g'ri bo'lsa men uzr so'rayman. Lekin juda katta ehtimol bilan Bobomurod Abdulla millatini pul uchun sotishi mumkin bo'lgan odam. Jurnalist nomi bilan. Unga nisbatan tuhmatlarga qarshiman, unga nisbatan, lekin shu odam chiqib olib ba'zi odamlarni allachilar dedi. Sobiq vakili Qo'qonlik ulamo Odiljon Hamidov, Usmonxon Alimov, Rustamjon Domla jurnalist va blogger Abdukarim Mirzayev. Bu janob siyosiy anesteziolog ekanligi videolarning sahifalaridan ham ma'lum. Ularga e'tibor bering. Sabr tagi sariq oltin. O'zingizni kambag'al hisoblamang. Ey rafiqam, baxtning eng to'g'ri allachi o'zi haqorat. Allachi o'zi haqorat. Sharmanda debdi. Uyatsiz debdi. Yana shunga o'xshagan xotincha so'kish bo'ladi-yu, xotinchasiga so'kibdi xullas. U xotinchasiga so'ksa madaniyat bo'lar ekan. Biz erkakchasiga unga haqiqatlarni gapirib tashlasak, biz haqorat qilgan bo'lar ekanmiz. Seniki ham haqorat, Bobomurod Abdulla. Meni nima deyapti? Abror Abdullayev deyapti. Abror Muxtor Ali, ya'ni Abror Abdullayev kiritilmadi. Abror Abdullayev emish. Men Abdullayev emasman. Hey Bobomurod Abdulla. Sen Abdullasan, Abdulloh emassan. Oxirida heying yo'q seni. Jurnalist odam bir odam haqida gapirar ekan, uni o'rganish kerak kimligini, nimaligini. Men Abdullayev emas meni familiyam. Kallangi qurt bosgan bo'lsa uni tozala oldi. Sen jurnalistmisan? Jurnalistmisan? O'rgan. Meni familiyam Abdullayev emas. Tupoy kirishi. Shu aytayapti endi. Allachilar deb. U yoqda Mubashshir akani allachi deyapti. Bu yoqda Rustamjon domlani allachi deyapti. Uni haqorat qilyapti, buni so'kiyapti. Nimaga yana allachilar ichiga nimaga Abror Muxtor Alini qo'shmasiz deb uyg'otvoradi. Uyg'otvoradi. Uyg'otvorsa ham bularga ya'ni yoqmaydi. Boshqasini allachi deydi. Sen kimsan ya? Parpiyipni gapiribdi. Nima uchun Parpiyipni men gapirmaganman? Chunki u haqiqatni gapirdi debdi. Haqni gapirish uchun debdi, O'zbekistondan chiqib ketdi. Toshkentlik imom Abu Yusuf Parpiyev kiritilmagan. Nega u bu yerda yo'q? Parpiyev O'zbekistonda turgan paytida quloqlik qilgan, quloqlik tan olgan o'zi. O'zi tan olgan quloqligini. Bizning paytimizda minbarlarda turib g'arbni yomonlaydigan eng katta bizni qurolimiz, yomonlab gapiradigan gapimiz g'arbda mana chirigan g'arb. Ular qizlarni, bolalarni bitta stolga o'tirg'izib jinsiy darsdan dars beradi deb u yoqqa borib haligi boshpana topib o'shda jon saqlagan o'zbeklarni rosa orqasidan ma'lumot qiladi. Bir aylanib o'zimizga kelib tanib turibdi, men deyapti, masjidda turganda, mehrobda turganda Yevropada qochoqda yurgan odamlarni ustidan gapirardim. Ana asallar, mana asallar derdim. Xuddi bu
bizni anaqamizdir deyapti. Asosiy qurolimizdir deyapti. Keyin tashqariga chiqqanda o'zimizni bo'ynimizga tushdi deyapti. Quloq bu odam, quloq ichkarida imom bo'lib yurganda kimmidir ko'nglini olish uchun tashqaridagi odamlarni yomonlagan ekan Parpiyev. Qani haqni gapirgani? E'tirof bolalar olib qo'yib qo'yadi, ko'rasan. İmam bo'lib turgan paytida Yevropadagi musulmonlarni ustidan kulgan ekan. Parpiyev kulgan ekan. Sen nima tarafkashlik qilyapsan? Nimani orqasiga bekinmoqchi bo'layotganingni siyosatchilar ko'rib turibdi. Siyosatni ichida bo'lmasam ham-da, siyosatni sen o'qiyotgan siyosatni men yozganman. Bu maqtanish ma'nosida emas. Ko'rasan hali, hayoting davomida ko'rasan. Gapiring deb o'zi troll profil bilan ham yuribdi atrofimizda. O'shuning uchun aytayapman, eshitib turibdi meni. Xo'p. Endi haqni gapirgan deyapti. O'sha Parpiyev bu joyda gapira olmagan gapni men maqola qilib, jonli muloqot qilib gapiryapman. O'sha maktablarda jinsiy tarbiya masalalariga tanqidiy maqolalar qildim. Chiqishlar qildim, ochiq oydin gapirdim. U Yevropaga chiqib olib, ya'ni Turkiyaga qochib olib, Turkiyada gapirganini haqiqat derkan. Gapning ma'nosini tushunishga senga hali ancha bor. Ulamolarni gapirish haqida ularni tanqid qilsa bo'ladi degan gap haqida Havla binti Salabaning hikoyasini keltiryapsan. Bu hikoyani aqli, dini, ya'ni saviyasi o'rtacha odam ham sen tushunganchalik tushunmaydi ya'ni. O'ta past tushunyapsan. Ya'ni Havla binti Salaba Umar radhiyallohu anhu ni to'xtatib, "Ey Umarjon" degan emish. Umarjon Umarjon demagan, Umarcha degan, Umarcha. Umarjon derdi. Umarjon bo'lmaydi arab tilida Umarjon yo'qki. Umarcha. Umayr yoshligida Umarcha deyilgan. Keyin kattaroq bo'ldin, ey Umar deyildi. Endi sen Amirul Mu'minin bo'lding, endi seni ey Amirul Mu'minin deb chaqirishyapti. Allohdan qo'rqqin dedilar. Nasihat qildilar. Qanaqa tanqid? Sen o'zingni siyosiy maqsadlaringa dinni burishingni qara. Dinni bir hikoyani, hodisani olib, shu hodisadan tanqid yasayapsan. Ulamolarni tanqid qilsa bo'ladi demoqchisan shu gaping bilan. Bu tanqid emas. Bobo Murodjon. Bu nasihat. Hazrati Umarga yonidagi odamlar yuring, bu kampirning gapini eshitasizmi deganda, ertalabgacha eshitardim deganlar. Nimaga? Buni gapini Alloh eshitdi deganlar. Tanqid emas, oy. Bobo Murodjon. Abdullah. Nima emas? Tafsirini to'g'ri o'qimagansan. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada alillahi va ala anfusikum avil validayni val aqrabin. Lekin Qur'onni o'qib, o'shani ma'nosini o'zingcha aytib, keyin shunga xulosa yasashingdan nima deyiladi? Seni din furush deyiladi. Ayni din furushlik mana shu. Din furush kim? Dinni bilmaydi, dindan foydalanib o'zini maqsadlarini amalga oshirmoqchi bo'lgan odam. Sen xoinsan, mamlakatingni, millatingni pulga sotgan odamsan. Pul uchun maqola yoz bergan odamsan. Seni maqolalaringni boshini orqasini kesib Muhammad Solih chiqargan. Sen anu gitarangni olib ashulang aytib yuraver. Din masalasi senga emas. Senga emas, bu Murodcha. Addihay bratishka.